Chiqib qolgan anaqalari. Hozir mana shuni, hozir shunaqa ham maza qilib проба qilgilarim kelib ketyapti. Bizani ko'ksilarimiz shunaqa ham mazali chiqadi. ПП, mana qaranglar, hech qanaqa qovurilmaydi. Mana ПП ligi nimada? Buni qovurmas, qovurilmasligida, keyin yog'sizligida, judayam maza. Mana tuxumlarni qaranglar, umuman yog'i yo'q, yog'siz qilinadi tuxumlari ham. Judayam приятный, vitaminga boy, foydali, mazali и judayam to'yimli, yozbob, judayam salqingina. Mana обед yoki ужин laringlarni qilib olishinglar mumkin yoki доставка qildirib olishinglar mumkin. Mazasiga esa o'zinglar baho berasizlar, judayam mazali. Mana qaranglar, uksi xamirlarni o'zida qilinadi. Bismillahi rohmanir rohim. Faqat ko'pchilik aytishyapti manga, og'zingizni yopib tushmayapsiz deyishyapti. Og'zimni yopib qilmasam, mani tag'in manga kritikalar bo'lib ketmasin degan niyatda hozir.